Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Bilasizmi, o'zbekchilikda bitta gap bor-da? Kelinlar u deydi. Kalitning birinchi sirlaridan biri. Bilasizmi, qanaqa kalit? Shartmi? Bizoda guruhining qizlari. Qadi suhbatimiz oldinda hali. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Yangi kun, yangi tong, yangi dam olish kuni sizga muborak bo'lsin azizlar. Sizga yaxshi kayfiyat ulashish maqsadida ertalabdan mana shunday go'zal go'shaga tashrif buyurdik. O'zbekistonimiz naqadar go'zal. Biz bugun O'zbekiston shou biznesiga o'zining cheksiz hissasini qo'shgan insonlardan biri Sa'dulla Abdullayevning dala hovlisiga nomushtaga keldik. Pastda Sa'dulla aka bizni kutib turibdilar. Ko'rsatuvimizni boshladik, ketdik. Olmang Sa'dulla aka. Assalomu alaykum, keling. Va alaykum assalom. Men ertalabdan bodom teryapsizmi? Sizni kelishingizga bodom. Bunaqa bodomni men birinchi marta ko'ryapman. Men ham shu yerga kelib ko'rganman. Ikkita ekilgan edi, oldingi yili birinchi hosilni berdi. Mana bu yil ikkinchi hosilman sizga hozir. Buni bo'lishan. Yo'q, mana qo'lda ochiladi. Buni quritilmaydimi shunday yo quritiladimi? Quritilsa kerak, lekin biz shunda yerdik buni. Rahmat sizga. O'zingiz yeb ko'rganmisiz? Yeganman. Hozir ham yedim. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Rahmat. Shunaqa ajoyib tabiat qo'ynidamiz, qarang. Bizni xonadoningizda kutib olganingizdan birinchi navbatda minnatdormiz. Ertalabdan odamlarga yaxshi kayfiyat bag'ishlash maqsadida mana shunday go'zal go'shaga keldik. O'zbekistonimiz qanaqa go'zal. Xush kelibsiz. Sizning hissangiz kirganimdan bildim, bu yerda syomkalar bo'ladi, kliplar suratga olinadi, konsertlar. Bu yerdan biri shu yerda yangi yil bazmini o'tkazamiz. O'zbekistonda butun telekanallar orqali uzatilib turadi. Ko'rgan bo'lsangiz, birinchi yili bu yildan boshlab Navruz umumxalq bayramini shu yerda suratga olish jarayonlari bo'ldi. Estrada xonandalari. Qoyilman, qoyilman. Bu dizayner kim? Bunaqa bu juda katta bir binoning, juda katta haqiqatan ham. O'zimiz. O'zingiz. Mana shu narsalarni kim ekkan bunda? Bodomni kim ekkan? Bodomni mana akam borlar, Asad akam shuni ekkanlar. Oldingi yili bu hosilga kirgan ekan. Men ham tabiatda bodom qanaqa bo'lishini mana shu yerda qo'limga olib yeb ko'rib bildim. Mana bu yil siz bilan hozir birgalikda. Qarangda Sa'dulla aka, ertalabdan nonushtaga har kim har xil nonushta qiladi. Siz nima yeysiz ertalab? Kimdir bir finjon qahva ichadi. Men ham shu. Kuni bilan o'sha yetadi. Yo'q, kuni bilan. Kimdir nahor oshiga osh yeydi. Oshga taklif qilinsak, osh borib yeymiz. Ertalab bu hazm qilish yaxshimi, foydasi bormi? Foydasi bor. Biz ayollar bormi endi? Kun bo'yi to'q tutadi. Siz ham bizga bugun nonushtaga nimadir tayyorlash niyatida nimalarnidir rejalashtiryapsiz biz uchun? Shu, siz suratga olamiz shunaqa kechagina. Nonushtaga keldik siznikiga dedim. Shunaqa dedingiz, lekin endi osh emas. Men o'zani shu dala hovliga chiqqanda ulfatlar bilan o'tirib dam olish kunlari. Dam olish kunlari yeydigan shu dimlama. O'zani oddiy dimlama. O'zim bundan boshqa ovqatni men bilmasam kerak. Osh damlasam yaxshi chiqmaydi. Uni ham shu dala hovliga kelib, oshnog'ayni kelganda, do'stlar kelganda san'atkorlar ichida shu dimlama qilishni o'rganib olganman. Faqat dimlama. Marhamat. Nimadan boshlaymiz endi? Fartuk taqishdanmi? Kecha shu aytganingizdan men xayolim kirib, 3-4 ta fartuk oldim. Qaysi biri? Ha, hammasi ayollarning shakli bu. Bo'lmasa ko'kini siz oling. Bittasini menga bera qoling yoki. Rahmat. Sa'dulla aka, ijodingizni boshlaganingizga menimcha 30 yillar bo'lib qoldi-yu. Yo 25 yil. Yo 25 yil. 25 yilmikan. Xo'sh, 89 teatr va rassomlik san'atining institutini 85-yil yildan ijodni boshlaganmiz. Shu 85-yil yillardan boshlab, talabalik yillarimdan boshlab shu ijodni boshladik. Nima deydi? Ansambllar ochganmiz. To'y hashamlarga borardik, konsertlarga borardik. Shu ansambllardan shu ijod tug'ilgan bo'lsa kerak.
Endi o'sha paytda ansambl ochib, faqatgina shu borib qo'shiq aytish emas, bir chiroqlar o'ylab topganmiz, chiroqlarni qo'yib, qanaqa boshlash jarayoni. Mana sekin boshlayveraylik. Mana boshlayvering. Shulardan boshlab ijodni boshlaganmiz. Qadlaki, endi har holda bilasizmi, biz uchun o'sha 98-99-yillarda shou-biznes olamida, masalan, oldin ham bo'lgan, lekin zamin festivalidek. Zamin yulduzlari festivali. Zamin yulduzlari festivalidek narsa bu haqiqatan katta shov-shuvga aylangandi-da. O'shaning tashabbuskori ham o'zingiz edingiz. O'sha ishni o'zingiz boshladingiz. To'g'ri. Lekin umri qisqa bo'ldi. Necha yil? 5 yil davom etdi. 5 yil davomida taqdirlash marosimi bo'lib turdi-da o'sha. 5 yil davomida. Shu 98-yili birinchisini boshlagan edik. Birinchisi o'sha paytda alpomish. Men ham biror narsani qilib tursammi dedim. Sizmi? Mayli. Bironta sabzavotlardan-a? Siz mayli. Sabzavotlarni. Siz choyimni ichib turing. Kartoshkadan boshlaysizmi? Mayli. Qizlarimiz bor. Bizga yordam beradi. Shahrizoda guruhining qizlari. Shahrizoda, kelinlar u deydi. Kartoshkani olib kelinglar. Sabzavotlarni birining ketin olib kelsanglar, men ham yordam berarman. Bilasizmi, o'zbekchilikda bitta gap bor-da, ertalabdan mehmon kelsa ham ovqat pishirishadi. Albatta, bizani ham uylarga shu uzoqlardan mehmonlar tashib yurib qolishadi. Ertalab. Nonushtaga. Ha. Albatta, endi nonni etiladi. Vodiydanmi, do'stlarimiz kelib qoladi, sinfdoshlarmi yoki kursdoshlarmi, o'shanda albatta tayyorgarlik ko'rinadi. O'shaning uchun sizlar ham kelishingizga endi nonushtaga og'irlik qilsa kerak balki. Lekin osh yuraveramiz-ku. O'shanga sizlarga ham shu bilgan ovqatimni aytib bera qolay bo'lgan. Zaminning umri qisqa bo'ldi. Undan keyin tarona 5 yil davom etdi. 5 yil davom etdi. Tarona taqdimoti bo'ldi shekilli. Tarona taqdimoti o'sha biz zaminni boshlaganda ular ham boshlab tarona taqdimoti bo'lardi. Endi farqi shunaqa ediki. Nima uchun mana shunaqa festivallarning umri qisqa? Nima uchun? Nima uchun ular ko'p davom etmaydi? Masalan, ochish kerakmi? Albatta, albatta. Endi aytiladi, qaysidir sabablarga ko'ra to'xtatildi deyiladi. 5 yil davom etdi. 98-yili birinchisini boshladik, undan keyin Istiqlol san'at saroyida, undan keyin Toshkentning eng chiroyli, go'zal ko'chalaridan biri Sayilgoh ko'chasida 2 yil, 2001-yil davom etdi, 2003-yil davom etdi. Demak, kimlardir to'sqinlik qilishgan. Shartmi? Sadlaki, mana ko'rsatuvimizni yoshlar ko'rishyapti-da. Esimda bor ko'pgina konsertlarni. Gulsanam Mamazoitovaning konsertini. Yana esimda yo'q. Rustam G'oyevning konsertini sahnalashtirgansiz. 95-yillarda Doniyor Fayz o'sha konsertlarni siz sahnalashtirardingiz. Hozir nimagadir jim bo'lib qoldingiz. Yo, jim bo'lganimiz yo'q. Mana yaqindagina Seans va Muqaddasdan ayolni 19-yili o'tkazar ekanmiz, buni tugatdi. 19 yildan beri shu konsertni qilib kelyapmiz. Siz o'zingiz. Ha, 99-yili birinchisini boshlagan edi. Boshqa o'sha yuqorida aytgan tadbirlarimiz ham festivallarga to'xtadiki, lekin buni to'xtatolmaymiz. Sababi nimada bilasiz? Kechirasiz, gapingizni bo'laman, men ish qilmay turibman, qanaqadir g'alati holat. Qizlar menga biror narsa olib kelishsa. Risolatxon. Kartoshkani olib keling. Shahrizoda guruhimizni qizlardan birisi Risolat juda ham chiroyli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Risolatxon? Buni bizga yordam berib turishadi. Aha, Shahrizoda guruhi borasida ham. Bu guruhga necha yil bo'ldi o'zi? 2003-yilda birinchi tashkil topgan edi. Ayol chaqiramiz. 2003-yildan buyon. 2003-yildan. Lekin sostav har doim o'zgarib turadi. O'zgarib turadi. Nima uchun? Mana hozir shu Shahrizoda guruhini kecha aytganimizdan keyin. Bu nima? Nima oladim mana qilib turingiz? Parak. Rahmat. Endi nima deb aytdik? Shahrizoda guruhi 2003-yildan beri. 2003-yildan beri. Qizlar almashadi tinmasdan. Qizlar almashishining sababi xo'sh. Turmushga chiqadi bizada qizlar. Siz kontrakt tuzayotganda? Yo, boshida kontrakt tuzgan edim, 8 yillik. Lekin o'zbekchilikda bu kontrakt qo'l kelmas ekan. Qo'l kelmas ekan. Foydasi yo'q. Agarda ota-onalar kelib, biz qizimizni turmushga beramiz, deyishgandan keyin
Oshaning uchun hozir kungacha men undan keyin kontrakt tuzmaydigan bo'ldim. Qizlar ketamiz, mayli kelib ishlashadi. Kecha mana siz telefon qilgandan keyin men qizlarimizga telefon qildim. Hozir bugun 6 ta qizimiz shotga kelgan. 5 tasi keldi, yana Azizaxon kelish kerak. Ulug'bek Qodirov ayollari hozir kunda Aziza o'sha boshda birinchi sostavdan boshlab ishlab kelgan edi ancha yillar davomida. Azizani hozir 2 ta farzandi bor. Endi bu ham bir baxtli oila tepataman degandan keyin bizga ruxsat berib kelgan boshqa qizlarni ansambliga taklif qilib olamiz. O'shaning uchun hozir men taklif qildim. Hozir 5 ta qizimiz shu yerda. Har birtasini hali siz bilan tanishtiraman. Xudo xolasa. Sadla aka, yuqoridagi gapimizga yana qaytamiz. Siz o'zi asli nimadan boshlagansiz? Nima ish qilgansiz? Yoki tayyorgina ota-onangizmi, qarindosh urug'laringizmi yordam berishganmi? Albatta, bir ishni boshlashdan avval agarda men hozir rejissyor bo'lishimda yordam bergan bir odamlarim bor. O'shalar men o'tiraman, ular rejissyorlik qilib berishadi, men o'zimni ko'rsataman desam ishonasizmi? Ishonasizmi shunga? Men rejissyorlik hammasini tayyor qilib beradi. Odam o'zi harakat qilish kerak. Odam o'zi harakat qilib, hamma narsani o'zi shu yoshlarimizni mana boy aytdik. Faqat kompyuter o'ynab kunni o'tkazayotgan yoshlarimiz ham bor. Telefonda. Telefon o'ynab o'tirishadi. Vaqting ketdi, vaqting ketdi. Bular ko'proq qiziqish kerak. Avvalo odamda orzu havas bo'lishi kerak. Albatta. Men bitta narsani aytaman. Shu boy bo'lish, o'sha hayotda kimdir bo'lishi bir siri bor-da. Bu siri bilasizmi, o'sha kaliti bor. O'sha kalitni topsa odam hayotda nimaga intilsa o'shanga erishadi. O'sha kalit insonning o'zini qo'lida deb hisoblaysiz? O'zini qo'lida. O'zini qo'lida. Mana hozir keldiz, o'zingiz so'radingiz, dizayner o'zimiz, ha, o'zimiz. O'zimiz shu vaqt kelganda g'isham tashaganmiz, g'ish quyganmiz. O'sha paytda kuniga 5 simdan chiqib o'sha loy qilib. Necha yoshingizda? Xo'sh, 8-sinfni bitirganimdan keyin. 8-ni sinib turganda, demak 16 yosh bo'ladimi? 15-16 yosh, ha. 16 yoshda topa boshlagansiz pul. Ha, pul topishga borib, o'sha yozgi ta'tilda borib ishlardik, ish qo'yardik. O'sha qurilish materiallarini tashirdik, loy qilardik, suvo qilardik, shu ishlardan boshlaganmiz. Undan keyin bo'yoqchilik ham qilganman, mashina tuzatishga ham borganmiz. Odam o'zi shulardan o'tsa, undan keyin siz mana shu yerda qurilish qilyapsizmi, qatta ishlayapsizmi, agarda bir o'sha ustami yoki o'sha qurilish qilayotgan quruvchini xatosini ko'rasiz. Yo'q, bunaqa emas, bunaqa, yo'q, buni qarang, to'g'ri kelmaydi. Hammasi shundan tug'iladi. O'sha men o'ylaymanki, shu rejissyorligim ham mana 2-3 sinfda smena degan hali fotoapparat bo'ladi. Shu qo'limga tushib qolgan. Faqat shu bilan shug'ullanardim, borardim. Sinfdoshlarimni, ha, buni kesamiz. Buni yaproq-yaprog'ini qilib qo'yilib, bu hali qozonning eng tagiga qo'yamiz, tagiga olmasligi uchun, yon tagidan qo'yiladi. O'sha fotoapparat bilan juda ham ko'p menga shu keyingi san'atga kirishimda yordam bergan. O'sha rasmga olardim. 3-chi, 4-chi, keyin 5-chi sinflarda shu rasmga olib juda ham ko'p. O'shaning uchun keyinchalik o'sha ijodni teatr va rassomlik san'ati institutini bitirgandan keyin asosiy ijodni shu klip qilishlardan boshlaganmiz. Xo'pmi? Shunaqa qilib sekin-sekin aslida rejissurani tugatmagansiz. Yo'q, men professional aktyorlik mahorati shu kasbini 85-89 yillar tugatganman. Qo'l keldimi shu aktyorlik mahoratini tugatganingiz? Umumiy tahsilni olinarkan, undan keyin o'sha odamni insonni o'ziga bog'liq ekan. U qo'shiqchi bo'ladimi, rejissyor bo'ladimi, yo aktyor bo'ladimi? Yordam bering. O'ziga bog'liq deysiz. O'ziga bog'liq ekan. Endi eng avvalo qiziqish bo'lishi kerak-ku. Lekin omadga ham bog'liq, to'g'rimi? Sizlarga. Ha, albatta. Endi Shahrizoda guruhi faoliyati haqida. Nimagadir reklamasi yo'q shu guruhingizda, Sadlaka. Reklamasi? Ha. To'g'risini aytayim? Ha. Bu qizlar o'sha 2003 yilda chiqarib, bir reklama qilib, bir klip chiqarsam bittasi turmushga chiqadi. Yana bitta klip qilsam, yo bitta konsertiga chiqsa, ikkinchi turmushga chiqadi.
Кем башка кызды алып келемиз. Кем то хашамдарда жок, концерттерде көрүшөтдү. Кеги менге савал туулду. Клипте көрдүм, бу кыз дейди. Энди бу кыз немеге дейди? Машина кылып чарчадым. Кеги хали этадыу бу кызларды кошук этиш эмес, турмушка чыгыш үчүн бизге кызды келишадым. Балки битте проектни алыш керектир. Битте аялны жана битте эркек хананды, жигит хананданы. Балки шу азгина кол келер сизге. Балки энди асосий ишимиз бу эмес-ку бизде режиссура, концертти кылыш. Мана якында Худо холоса 25-26-да турк эстрада, жахон эстрада хонандаси Сардар Урташ таклиф кылганбыз. Шуни режиссурасини ҳозир ишлаёбиз. Энди бу ҳақда ҳам аят тоқталадиган бўлсам, кўпинча санъаткорларни чет элдан таклиф қилишди. Аксинча ўшаларга тушганимда бекор тушман деган хаёл келади. Чунки у ерда на режиссура, на декорация, на сахна безаги, ёқ қандайдир композиция, ҳеч нарса йўқ. Фақат ўша чет элдан келган санъаткор, энди катта пулга келса керак, тўғри биз ҳам бу жуда ҳам катта маблағ сарф қилди, бу Сардор Уртач келиши. Келади, ўзи ўша олиб боради, бошлайди. Ўзи қўшиқ айтади, ўзи тугатади. Қизлар, бизга сабзавотларни олиб келинглар. Ўзи тугатади. Чорни кабинет дейди али. Ҳеч нарсаси йўқ, шунда ўтқизишади. А уни радиода ҳам эшитиб қўйса бўлар экан-ку деб ўйлайман-да чиқиб кетаман. Агар жонли ижро бўлса, балки қизиқарли бўлар, ҳақиқатан. Йўқ, тўғри, жонли ижро. Биз бу ерда яна битта тўғри нарсани айтаман. Жонли ижро олиб келаверинглар. Олиб келинглар. Бу икинчи қизимиз Шахноза, нечи йилдан бери Шахноза. Ассалому алейкум, яхшисизби? Чарчамаяпсизлар? Рахмат. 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 Бўлдим, кетаверинг. Рахмат, рахмат. Шу жонли ижроди этишади, тўғри. Баъзи бир чет элдан келган санъаткорларни концерти мундан мустасно. Яқинда гана мен ўзим келиб қарадим, ўша концертимиз ёнма-ён эди. Филипп Киркоров концерти жуда ҳам чиройли тарзда ўтди, чунки ўзини аппаратлари, ўзини шоу группаси билан ташлаб юрди, жуда ҳам чиройли ўтди. Ўшан учун Сардор Урташда демоқчиманки, Сардор Уртач ҳозир келиб фақат ўзини ашуласини этибгина кетмайди. Бизни эстрада хонандалари билан ҳамкорликда олиб борамиз буни. Албатта ўша халқ таниган бизни эстрада хонандалари чиқаришади. Улар билан суҳбат, Сардор Уртач билан суҳбатда ҳам айнан бизни эстрада хонандаларимиз олиб боришади. Садилек ака, илгари сиз ўша Замин юлдузларини қилганингизда хориждан юлдузларни таклиф қилардингиз. Эмрах. Эмрах исмида келганди. Шоли қуши филмини бош рол ижрочиси Айдан Шенер. Айдан Шенер келган тўғрим. Гунел. Кейин Америкадан карате бўйича 7-дан қора белбоқ соҳиби Чип Райт, Чак Норрис ўзлари келмасдан бу инсонни юборганлар, келиб Чак Норрис ўрнига олиб кетган эдилар. Мукофот. Уда таклиф қиламиз. Ўшалар ҳам мана келганда эсимда бор, Эмрах шу шунақа чиройли концерт қилганбиз. Улар чиқишларига ўша экранлардан фойдаланиб, бир чиройли нарсалар қиламиз-да, ҳар куни концерт ўтгандан кейин Эмрах телефон қилади, продюсери. Бизга ўша концертни шунақа чиройли бўлган, бизга юборинглар, биз Туркия телевизионалардан қўямиз деб. Кейинчалик монтаж тайёр бўлгандан кейин юборганбиз ва у ерда шу концертни улар чиройли қилиб қўйишган. Мана шу концерт тайёрлаш, мана шу сахналаштиришга бўлган муҳаббат, иштиёқ, қизиқиш нимадан пайдо бўлди ўзи сизда? Йўқ, бу шунақаки ўша кўп мен ўзим деб ўйласам, лекин бошқа санъаткорлардан ҳам эшитганман шуни. Ёшлигингизда қанақа қилиб туркка бўлгансиз? Мен ёшлигимда ҳамма касб соҳиби бўлишни хоҳлардим. Мисол учун ўша космонавт бўлишни хоҳлардим, учувчи бўлишни хоҳлардим, спортсмен бўлиш. Ҳаммасини йиғиштирган битта касб бор экан, бу актёрлик экан. Актёр бўлсам, оқ боксёр ўйнайман. Шифокор ўйнайман. Хошбе, ўшнақа. Худди менда ҳам шу нарса бўлган. Жуда ҳам ҳали ёшликда ҳамма нарсага қизиққанмиз, охирги актёрлик, ундан кейин режиссёрликка ўтиб кетганмиз. Жаҳонгашта инсонсиз. Дунё кездингиз, а? Хориджда ҳам
o'sha qizlaringiz bilan konsertlar qo'ydingiz. Xitoy. Xitoyda ko'p bo'ldingiz. Respublikasida juda ham konsertlar qo'yamiz qizlarimiz bilan. O'zbek san'atiga bo'lgan muhabbat u yerda ham bormi? Juda qiziquvchilar ko'pmi? Albatta, shu qiziqish juda ham katta bo'lgan. Agarda hozir siz Shinjon viloyatiga borganmisiz? Borganim yo'q. Bormagansiz. Agar borsangiz, O'zbekistonda yurgan deyman deb o'zingizni his qilasiz. Nega? Chunki hamma yoqda bizani o'zbek estrada xonandalarining qo'shiqlarini eshitasiz. Yulduz Usmonova, Ozodbek Nazarbekov, hozirgi shuni Shahzoda, hammasini eshitasiz. Goda xuddi shuni uyg'urcha tarjima qilinganini ham eshitib qolasiz. Shu qo'shiqlarni, bizning yulduzlarimizning qo'shiqlarini. Juda ham qiziqish katta. Endi bitta savolim bor. Shou biznes bizlarniki singari uncha rivojlanmaganmi yo'q u yerda, agar shunaqa bo'lsa? Yo'q, bilmadim-ku, lekin qiziqishadi bizga. Bizani san'atkorlarning qo'shiqlarini eshitishadi. Mana o'zingiz o'ylang, biz ko'p narsadan yuqori ekanmiz. Mana shu bilan faxrlansak arziydi. Masalan, Qirg'iziston, Qozog'iston yoki Rossiyada. Bu yog'i mana Xitoyga o'sha borganimizda nafaqat Shahrizoda guruhi bilan ishladi, o'sha yerda ko'p kliplar syomka suratga oldik, konsertlar uyushtirdik. Vaholanki o'sha davlat telekanallari taklif qilib, men o'sha rejissyorligini ham qilib bergan kunlarim bo'lgan. O'rimchida. Ha, o'rimchida. Endi qarang, O'zbekistonda to'y hasham bo'lsa, eshitganmisiz Qozog'istondan, yo Xitoydan taklif qilingan, yo Qirg'izistondan, yo. Bizani san'atkorlar o'sha Qozog'istonga ham, Qirg'izistonga, Turkmaniston, Tojikiston, Tojikistonga ham hozir borishyapti. Shinjon viloyatiga, masalan, o'shalarga chiqishyapti, konsertlik uyushtirilyapti. Demak, biz hamma narsa. Keyin bizani kliplarni, kinolarimiz juda ham ko'p, mayli, yaxshi kinolarimiz ko'p. Shularni yo'da uyg'urchaga tarjima qilib eshitishadi. Qozog'istonda ham shu ahvol. Bundan faxrlanishimiz mumkin. Bizani o'sha konsertlarimizni ko'rganda kelib, bizada endi avtograf intervyular olishadi. O'shani qanaqa qilib qo'yansizlar buni? Dekoratsiyani qanaqa qilib qo'yansizlar deb so'rashadi. Biz endi xursand bo'lamiz. Har holda bizada mana shu sahna, konsert sahnalashtirish bo'yicha ancha darajamiz yuqorimi yoki bir kuchli maktabimiz bormi ekan? Kuchli maktabimiz bor. Qayerda maktabimiz bor? Mana yoshlarimiz bizni hozir tomosha qilayotgan yoshlar haqiqatan ham o'sha rejissura sirlarini o'rganishni xohlashadi. Agar kino bo'yicha bo'lsa, men o'sha oldingi kinolarimizni mazax qilib ko'raman. O'tgan kunlar deysizmi? Ham qara, necha marta qo'yilsa, bu 2 marta ishlandi Abdulla Qodir. Asariga 2 marta qaytdi. Balki mahallada duduv gapmi? Yoki 45-yil ishlangan masalan uchun, yo 45-yil olmalari to'g'ri shu ham chiqdi. 45-yil ishlangan Tohir Vazuxovni qarang, qanaqa. Ko'zlardan yosh bilan tomosha qilamiz. 2003-yilda shu Zamin yulduzi festivaliga, o'sha Zamin mukofotini olishga shu Tohir rolini ijro etgan G'ulom Toji Alayevni taklif qilgan edi. Esimda juda ham chiroyli bo'lgan, chiqib o'sha yerda o'zlarining Tohir ariyasini shu yoshda ijro etib bergan edi. Xudo rahmat qilsin. Yulduz opam kela olmaganlar, toblari yo'q edi o'shanda. Zuhrani ijro etgan aktrisamiz. Bu qarang, qanaqa kinolar bo'lgan. Albatta, maktab o'shandan boshlangan. Bugungi kunda yosh rejissyorlarimizdan kimning ijodini hurmat qilasiz va sizning e'tiboringizga tushgan shunaqa bir mayli deylik. Men bittasini ayta olmayman, kino bo'yicha farqi yo'q. Deylik kino bo'yicha, konsertlarni sahnalashtirish bo'yicha, klip rejissurasi bo'yicha. Siz klip suratga olasiz shekilla? Ijodni klip bilan boshlaganmiz o'sha paytda. Rustam G'oyipov qalbim to'rida, Amir Temur haqida kliplar olganmiz. O'sha paytda 5+1 degan kliplarni o'sha reytingini belgilab beradigan ko'rsatuv bo'lardi. Yoshlar kanalida edi. O'shanda birinchi o'rinlarga chiqqan Sultanlar Rahmatov kliplari, undan keyin Only You o'zim bevosita ishtirok etgan klip bor edi. Bonim ansamblini anaqasi olganmiz. Undan keyin Asrasin, misol uchun o'zbek o'sha harbiylarini jasoratini targ'ib qiladigan kliplarimizni o'zim ishtirok etganman, shularni olganman o'zim. Endi hozir to'g'ri kam ko'raman televizor, lekin ko'zim kliplarga tushib qoladi. Kinolarga taklif qilishadi premyerasiga. Yaxshi kinolar olinyapti, yaxshi kliplar olinyapti. Men bitta deb aytolmayman. Misol uchun Rustam Sagdiyev kinolarini misol uchun juda ham yaxshi tomosha qilamiz. Qilon Nasimov kinolari to'g'ri. Juda ham ko'p, ularni bittasini ajratmayman men. Tomosha qilaman, qaysi biridadir qayerdadir kamchilik bo'lsa, lekin
o'sha kamchiligini uni qo'yotgan yutuqlari kinolarda ham, yo kliplarda ham yopib ketayotgan joylari bor. O'shaning uchun biza oldinda biza. San'atda декорациялар бойынша, сахна безелер бойынша, мен Бахтияр Торай билан ишлардым. Башка дизайнерлар билан ишлеп кеп, биз хозир. Кимни өзіңізге рақобатдош деп білесіз? Бормы шунақа? Хар қалда режиссерлер арасында рақобат бар, тоғрымы? Йо, тоғры. Мен шу рақобатдош деп мен қарамаймын. Мен кәсіпдош деп қараймын. Агар да рақобат болмаса, күчлі ижод болмайды дейшеді. Шунақа дейшеді, лекин мен көріп, ularga qarab, o'sha men bu odam buna qildi, men qilishim kerak degan narsa turmaydi menda. Lekin xorijdan o'g'irlaysizmi yo'qmi? Yo'q, xorijdan mana narsada qarang, velosiped yaratildi. Velosiped necha yildan beri velosiped bo'lib kelyapti. Endi boshqa velosiped yaratishni hojati yo'q. Misol uchun siz bilan shu yerda turib biz shu ko'rsatuv ham qaysidir xorij televiziyasida ketgan. Lekin biza yangicha qilishimiz kerak emas, faqat uni milliy qilishimiz kerak. Shart emas, yana o'ylab topishda mos ravishda qilish kerak. Bu hali plagiat emas, bitta narsadan opti, ana uch tildan opti. Ko'ring vaqt. Televiziyani o'zi nima misol uchun? Bitta davlat topdi, misol uchun. Bittasi butun jahon bundan foydalanmoqda. Yoki bo'lmasa telefon. Bir odam misol uchun o'ylab topdi. Bundan butun jahon foydalanmoqda. Shunga o'xshagan narsa. O'shaning uchun bu ani perdachiga o'xshabdi. Men bu kanaldagi o'xshab qopdi deyish kerak emas. Ko'rish kerak edi. Kamchiligini agar ko'rsangiz, o'zingizni o'sha ko'rsatuvingizda yaxshi tomonini olish kerak. Undan ham yaxshiroq qilish kerak. O'shaning uchun velosipedda o'ylash kerak emas. Velosipedda o'tirish kerak edi. Kerak bo'lsa boshqa odam bilan poyga o'ynash kerak. G'alaba, marraga birinchi yetib kelish o'ylash kerak. Mana hozir yo'l-yo'lakay dala hovlingizga kelayotganimizda velosiped poygasini ko'rdim. Yoshlar shunaqa ko'p velosiped trenirovka qilishadi, mashg'ulot o'tkazishadi. Mana qardan ko'raman. Ertalab siz mana hozir ertalab bizni tomosha qilishyapti. Tomoshabinlarimiz dasturxon atrofida. Siz o'zingiz velosiped haydaysizmi yoki ertalab jismoniy tarbiya bilan shug'ullanasizmi yo'qmi ertalabdan? Yoshligimda juda ham kuningiz qanday boshlanadi? Kunim ertalabdan boshlanadi. Turgandan o'sha bir piyola qahvani ichgandan keyin qayerga borish kerak, kecha o'ylab unga ishlarni qilish bilan boshlanadi. To'g'risi jismoniy tarbiya bilan shug'ullanamiz va shug'ullanish shart. Hozirgi kunda mana shu konsertlar boshlanganda men shu bilish bilan shug'ullana olmay qolaman chunki ishlarimiz ko'payib ketib qoladi. Mana bugun sizni tomosha qilayotgan yoshlarga maslahatlaringiz bordir qanaqadir? Endi maslahat, o'sha kalitni topish kerak boya aytganimda, vaqtini bekorga o'tkazib, hatto bekorga kompyuterni hali o'yinlarni o'ynab yo internetdan bo'lar bo'lmas narsalarni qarab o'tirish kerak emas. To'g'ri, internetdan ko'p narsa olsa bo'ladi. Foydasi katta baribir. Foydasi katta narsani olish kerak. O'sha kalit nimaligini vaqtning qadriga yetish kerak demoqchisiz shekilli. Vaqtning qadriga yetish kerak, men aytdim-ku o'sha kalitni topish kerak. O'sha kalit bilasizmi qanaqa kalit o'sha? Bilasizmi? Yo'q. Bilmaysizmi? Ayyorlik. Kalitning birinchi sirlaridan biri. Yo'q. Ayyorlik. Yo'q. Chaqqonlik. Yo'q. Ishni sevish, qiziqish. Bu hali aytadi-yu Станиславский гапта сквозной действие дейді. Етәкілеуші қаракатты еті бас қазысыз. Лекен кәліт біттен арсы. Хош. Кәліт үші, яшларымыз үші, овала мақсатты қойш кере. Мысал үшін, мән яшман, мысал үшін, үші, режиссер болы мән деген мақсатты қойш кере. Мысал үшін, мән атым, мысалымды. Қой мән дегенден кеген, үші, мақсатты, овала нема қылыш кере, яраткендан сураш кере. Birinchi. Shunda inson bo'laman degan maqsadni qo'yishga mana shu kalit shu. Endi keyin siz aytgan narsalar o'sha chaqqonlik ertadan turish, o'shani harakat qilish, kitob o'qish, ayyorlikning ko'rinishimi? Ayyorlik qanaqa ma'noda ayyorlik? Ba'zan ayyorlik qilishga to'g'ri keladi. Ayyorlik hozir o'ylab boqing, bizda qachon ayyorlik qilgan biz? Qilmaganmisiz? Yo, to'g'ri, ayyorlik emas, men sal boshqacharoq aytaman. Nima deydi? Shijoat, mardlik. Keyin tavakkalchilik. Shu oldinga maqsadni qo'yish kerak. U maqsad juda ham katta. Agarda o'sha oddiy, men misol uchun rejissyor emasman, talabaman deb bitirdim. Agar bunga mana 20-30 yil bo'lgan bo'lsa, agarda o'sha paytda men shunaqa salatga ishlatsa kerak kelganini qilamiz. Qarang, o'sha paytda men shunaqa rejissyor bo'lib ketaman deb agar endi tipda ekran bo'lsa-da, yo'q, qarang, ekran bo'lsa-da shunda ko'rsam, shunga erisha olmasam kerak deb o'ylashim mumkin.
lekin maqsadni qo'yish kerak edi. Shunaqa katta inson, katta yaxshi bir narsalar qilaman, konsertlar yoki kliplar olaman deb qo'yish kerak edi. Hali hech narsa yo'q. Keyin o'shanga harakat qilish kerak. Yana bir bilasizmi, ezoterikada shunaqa gap bor-da. Bo'lar ekanman yoki bo'lishim mumkin, bo'larmikanman demaslik kerak, balki bo'laman deish kerak. Bo'laman deish kerak. Harakat qilish kerak shunda. Erta tongdan har bir tomoshabinimiz o'ziga maqsad qo'yadi. Bugundan boshlab va aytadi, men albatta shunday inson bo'laman. Shundoq inson bo'laman. Mani qo'limdan keladi. Vaqti kelib chiroyli yashayman va chiroyli yashashga intilaman. Endi bu narsalarimizni qozonga solamiz, keyin yuqoriga chiqamiz hozir. Albatta. Yana bir Shahrizoda guruhining solisti. Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Yaxshi. Hozir keldim shekillar, sizni ko'rmadim kelganimda. Hozir keldim. Aha. Bu kim? 3-chi ishtirokchi shunda. Ha, 3-chi ishtirokchi. Ali deyishi deydi-yu, hozirgi kunda qo'shayotgan, qo'shib etmayotgan, turmush bilan shug'ullanayotgan, oila bilan shug'ullanayotgan qizlarimizni ham ko'rsatamiz sizga. Rahmat. Hozir mana shu hamma narsani qozonga joylaymiz-da, keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz sizlarga. Aziz tele tomoshabin do'stlar, qiziqarli suhbatimiz oldinda hali. Sadlakaning ishtiyoq bilan tayyorlagan dimlamalari dimlanib turguncha u kishining loyihalari Shahrizoda guruhi qizlari bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Sadlaka, ko'rsatuvimiz boshida qizlaringiz 3ta edi. Ko'rsatuv o'rtasiga kelib 5ta bo'ldi, oxiriga borib yana ham ko'payadimi deyman? O'zi Shahrizodada 3ta qiz qo'shiq etadi. Shu 3ta qiz bilan har doim o'sha klipmi, konsertlarda ko'rinishadi. Endi bu to'g'ri 5ta qiz deb ko'rayapsiz. Bugun o'zi 7ta qiz kelish kerak edi. Nonushtaga. Nonushtaga. Ular endi oilaviy bo'lganliklari uchun ba'zi bir sabablarga ko'ra kelisha olmay qoldi. Hozir mana telefon qilib uzr boramadi deydi. Endi Shahrizoda guruhida o'sha 2003-yilda tashkil topgan, 3ta qiz bilan boshlaganmiz. To'g'ri, siz yuqorida aytgan kontrakt qilmaganmisiz, qilganmiz, lekin o'zbekchilikda ana bitta nevaramiz yugurib o'tib ketdi. O'zbekchilikda u kontrakt rol o'ynamas ekan. Nima sizga mana shu guruhda yoqadi? Birinchi guruhga kelganimda o'shib qolgandingizmi? Yo'q, sizda o'shmaydi. Yo'q, endi hamma joyda ham bo'ladi, ozgina tortishlar, lekin hammasi o'tib ketadi. Ijodiy tortishlar bu ijobiy raqobat. Masalan, bir-birimizga nimadir kamchilik bo'lsa, bir-birimizga o'rgatamiz. Masalan, men bu yerda kupletini bunisi nima aytaman, bunisi nima aytaman, avji nima aytaman, avji nima aytaman, shuna talashlar bo'lib turadi. Lekin oxirida bab kelishib olamiz. Studiyada kelishib olamiz, lekin har bitta kuplet o'sha qizlar qaysi biri tanlagan bo'lsa, o'shanga tushgan kupleti. Chunki ko'p odamlardan eshitganmiz. Shunaqa ijodiy tortishuvlar ko'p. 3ta qiz do'st bo'la olmaydi. Yo'q. Adashta qiz do'st bo'ladi. Juda ham do'st bo'ladi. Men 2007-yildan beri shu guruhda bo'lsam, shu 7ta qiz bilan ishlagan bo'lsam, juda hamma bir-biriga juda ham inon. Haligacha shu qizlar bilan inonamiz. Telefonlashib turamiz, sadlakam yaxshimilar, nima qilyaptilar deb xolo-xol so'rab turishadi. Shunchalik yaxshi insonlarki, bizani xonadonimizgacha hatto mehr ko'rsatadi-da, uydagilaring tinchmi, yaxshi yurishibdimi deb. Shu ovqat qilaman, shu kerakchiga chiqmoqchiman deganlarda sadlaki jonimiz bilan siz. Siz bilan harakat qilamiz. Men bu guruhga kelganimda mana kelib ishladim. Ishladim, keyin turmushga chiqdim. Keyin yana qaytib kelganimda, har safar qaytib kelganimda sadlarga quchoq ochib kutib olarlar meni. Har safar rahmat, shunchalik rahmat, hech qachon yo'q demanglar. Har doim kelganimda yordam qo'lini cho'zadilar, har doim nima yordam so'rasak, har doim tayyor turadi. Chunki har doim ko'rganda kimdir turmushga chiqayotgan bo'ladi. Shahrizodaning hitga aylangan qo'shig'i deymizmi yoki haligi nima deydi, vizitni kartochka deydi o'rischasiga. Shunaqa bir Shahrizoda guruhining bor, to'g'ri aytasiz. 2005-yilda shu qo'shiqni aytgan edi. Menimcha, shu qo'ysiz to'ylar o'tmasa kerak, har bir kelin-kuyov kirib kelishida
yoki boshqa gruppalar ham shu qo'shiqlarni aytib qolishganini eshitaman, xursand bo'laman. Ba'zi birlari so'rab aytishadi, bizdan ba'zi birlari shunday aytishadi, men xursandman hammasiga. Shu qo'shiqni aytib beringlar, qizlar. Avval boshlab aytaylik. Yo bismillah yo yo. Avval boshlab aytaylik. Yo bismillah yo yo. Bu olamni bor qilgani Allah Taala yar yar. Afarin, mana qo'shiq eshitdik sizlarning do'stligingizga, mana shu guruhning ahilligiga albatta ko'z tegmasin va bu guruhning ijodi bardavom bo'lsin. Uzoq yillar davomida yana bahra olaylik sizlarning ijodlaringizdan. Dimlamamiz tayyor bo'ldi shekilli. Bir yillikda tanovul qilamiz. Dilshodaxon, taom tayyor bo'ldi. Tatib ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli taom tayyor bo'libdi. Tatib ko'ramiz. Xudo xolisa, lekin bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti. Keling, birgalikda ko'rsatuvga yakun yasaylik. Tomoshabinlarga erta tongdan tilaklaringiz bordir. Har bir o'zbek xonadoniga tinchlik, totuvlik, baxt, saodat, barakat yor bo'lsin. Salomat bo'ling. Ilohim aytganingiz kelsin. Har bir xonadonga barakat tilaymiz. Erta tongdan bir-birimizga yaxshi so'z aytishga shoshilaylik. Bir-birimizdan mehrimizni ayamaylik. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Bilasizmi, o'zbekchilik deb degan bor-da? Tilinglaru deydi. Kalitning birinchi sirlaridan biri. Bilasizmi, qanaqa kalit? Shartmi? Kuzoda guruhining qizlari qiziqarli suhbatimiz oldinda qoladi.